Muammosiz bir soniya ham yashamaganman. Bir soniya ham. Nimalar deyapsan? Kechasi uxlamadingizmi, og'a? Sen meni kechalari uxlaydi deb o'ylaysanmi, Memati? Xuddi mana shuni aytyapman, Memati. Yo'q, uxlamadim, nonushta qilmadim, kunim yomon o'tdi. Ammo bugun undan ham yomonini ko'rishim ko'rinib turibdi. Dada, men ham holdan toydim. Ko'nglingni o'zgartira oladigan jarroh bo'lsa, uni operatsiya qildir, o'g'lim. Taqdiringni o'zgartira oladigan doktor bo'lsa, salomimni ayt, senga boshqa qismat tayyorlasin. Siz ham taqdirimni yozganga salom ayting, dada. Aytmasangiz, o'zim borib aytaman. Hayotingni-chi? Yuragimni, miyamni, hayotimni, do'stlarimni, yaqinlarimni, hammasini o'zgartirmoqchiman. Nafas olishni xohlayapmanmi? Avval shuni so'ra.